Qadrli do'stlar, obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Bugun azizlar sizlar uchun qiziq bo'ladigan videorolikni taqdim etdik. Orqamizda azizlar qariyb 15 kunlar bo'ldi. Mana shu do'stimiz o'zlari chetdan, ya'ni Qozog'istondan olib kelingan mana shu Gerenford zotli, Angus zotli navoslari, shoxli, shoxsizlari azizlar, oq boshlarini ko'raverasiz. Narxlari hammasi ham yomon bo'lib qoladi. Albatta, videoni boshlashdan oldin bitta-bittadan like'ni bosamiz. Avvalambor Dalir, salom. İşte yaxşıma, çarçışı bu yaptığı yuvamallama yaylovlarga çıkarıp geniş meydanda ajot keti yaptı. Bunda bulsa, birma bir bizge bularda satıl etken narx kançıdan bulu yaptı az? En kızığı şu. 12 milyondan 13 milyon geçe. 13 yarım. 12, 13, 13 yarım milyon atrafı satılını yaptı. Demek bular mayda kattaliyge karaba şimdi. En maydalar demek. Geliş uğramız bir anı. Kesa yana keliştirip bir orası. Bunu iş için bu çok malumatlar aldık azizler. Kattaları, yirgileri azizler. Bu bakılgenden ki yenge halattakileri. Bir tonla geçe kuşkuladı ha bunu? Ha, bakılsa bir tonla geçe kuşkuladı. Bir yıl içi de marş turşiga satı olsa. Azar cüvaviz 200 kilodan ziyat 200 illikten 300 illik kilo geçe cüvaviz de bor. Trik vazna ha şunda? Eğer alıcılar bulurken bize telegram hamlesi var, lakaslaşan uzları kilip, yani satasını kılıyoruz, kupra oynaya bonus buladı. Şimdi bunu hazır, bitti kitabı ise hayır, dastavkasını uzlarız kilişip ola orası. Mobo'daki bir 10 talep, 20 talep olaydıgenler, bu olaydıgen bu ise, dastavka kandayı buladı? Dastavka ne? Kupir uğramız. Uyamanı geliştirip skit kemden kupir uğramız. Luboycaya kupir uğramız. Dastavka var ha. Dostlar, Luboycaya ben şu 12'de olaydıgen. Dastavka qilib berilna uğradı, narxlari kelishilgan holatda albatta. Ko'rsalaringiz bo'ladi, bu navoslarni yaqinda olib keldi, hali charchog'i ham chiqqan yo'q deyapti. Yotgan holatda mana turg'izib, mana bu yerda mana yotganlari ham bor. Yotib olgan, charchog'i hali chiqqani yo'q, tarqagani yo'q mana shu navoslar azizlar. Kimga mana shu qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarini shunday pastga qadab o'tamiz, egalaridan barcha ma'lumotlarni. Bu zot Gerenford zoti semental. Zoti Gerenford semental zotli navoslar, ha? Güçlüler de bunlar. Yakında olsaması, navos olsaması, şimdi yakında donacınlarından alıp gelişti boşluğumuz. Yakında donacınlardan alıp gelişti boşluğumuz. Bunlar hamas az navosa bir tikiz, barısı. Bir tikiz dostlar bana, hamas navoslar. Yakında bana donacınlardan alıp gelişti hem yolga koymak için, bana şu akalarımız. Lekin gap yo'q, navoslar yurishini, holatini ko'rsalaringiz bo'ladi. Bular juda ham yuvosh ekan mana. Katta yaylovda bironta joyga qochgani ham yo'q, mana shunday yotib, dandob yotdingizlar. Boqishga ham zo'r bu. Mana bu o'zimizni mest mollarga qaraganda juda yuvosh. Mana o'zimiz jiyanlar o'zlar boqib yuribdi. Yosh-yosh bolalar boqib, mazza qilib o'zlar o'tlab yuribdi. Bunaqa o'zimizni mest mollarga o'xshab jaylari mollarga o'xshab chidamli. Buning so'zicha kanachaksa yoki boshqa kasalliklarda hammasi emlangan, hammasi chotki. Unaqa kasal bo'ladigan to'g'risi emasda bular. Inchimonli emas, misol uchun boshqa sotga qaraganda. Shuning uchun bularni olib kelib sotishni boshladik. Demak, azizlar, mana vaksinatsiya hamma narsasi qilib chiqilgan ekan. Emlangan kasalliklarga hech qanaqa muammo bo'lmaydi deyapti. Kasalliklarda emlanmalar vaqtida qilingan. Ko'rinib turgan mana shu navoschalar, azizlar, oq bosh shoxsizlari ham bor mana. Gavdasini katta kichikligiga qarab navbaho qo'yilyapti bu yerda. 12 million so'mdan boshlanadi. Eng maydalari bo'ladigan bo'lsa, u narigi tarafdagi maydachalar bo'ladigan bo'lsa 12 million so'mdan. Azizlar, 13,5 million so'mgacha sotilinadi. Lekin gap yo'q mana. Bular yana qiziq tarafi, azizlar. U nima desam bular? U tanlamaydi, yib ketaveradi. Ya'ni yemishdi, hech qanaqasini farqi yo'q. Yib bir boshdan tozalab yib ketaveradi. Xo'ram mollarda bular juda. Mana yib turgan holatda kavush qaytarib, mana bu yerda turibdi mana. Mana navoscha. Kavush qaytarib, mana bu o't deymiz. Bu o'tni o'zimiz mollarni yeyish qiyin mana do'stlar. Bu o'tni o'zimiz mollarni yeyish qiyin, lekin bular umuman o't tanlamaydi. Yib ketaveradi, yuvosh. Boqishga ham juda ham qulay. Bizlarni iqlim sharoitlarimizga ham juda ham mos keladi. Kim olsa masalan boqadigan bo'lsa, hamma sharoitga moslashib ketaveradi. Keyin yana bir gap, mana bu kimgadir misol uchun shoxi bor, kimgadir shoxi yo'q, kelib bo'lsa, mana yotganda shoxi yo'q. Tepasida shoxi. Masalan, ketishi mumkin.
o'zlariga yana shunday imkoniyat beraveramiz. Agar aytganingizda 10 dona oladigan bo'lsa, dastxatlarni ham kelishaveramiz bu yoq. Agar Rossiyadan yoki chetdan telefon qiladigan bo'lsa. O'zimiz mestimonlar o'rniga ham hozirgi kunda misol uchun hozir mestimon navoslarimiz 200 kilo yoki 250 kilo qiladigan bo'lsa, qaytadan buni olsa ham 1 yilda tayyor bo'ladi, ham o'zgarishi zo'r bo'ladi. O'zimiz mestimonlarni to'g'risini sotib yuborib, hozir bundan olishadi o'zimizni oddiy xalq ham. Shuning uchun ularni olib kelib hozir biz sotyapmiz, shunga juda ham tez ketyapti, xaridori ko'p demoqchiman. Xaridor ko'p. Yaqinda o'zi olib kelganidan beri ham akamiz 30 tadan molni o'zi chiqarib sotib bo'libdilar. Va do'stlar, bularni yana foydali tomoni aytib o'tish joizki, bu semirishi ham tezroq bo'ladi. O'zimizni mestimonlar masalan semirish sarfi kamroq bo'lsa, bular zotdor atayin masalan maxsus shu go'sht yo'nalishida yetishtiriladigan zotlar hisoblanadi. Shuni hisobiga semirish samaradorligi yuqoriroq. Va ko'rib turganlaringizdek mana mana bu o'tni hech qaysi masalan uncha molimiz yemaydi, bular yeyaveradi. Ham xo'ron, ham semirish kuchli. Mana shu ko'rib turibsiz-a, 70 tadagacha mol turibdi hozircha orqamizda, mana shu bir qator bo'lib turibdi. Shularni ichida nazar o'zlaringiz kelib tanlab, qanaqasi ma'qul bo'lsa, ma'qulini tanlab olaverasiz. Narxlarni hammasi ma'lumotlarini aytib o'tdik va dastlabki masalalar bo'lsa, dastlabkasiga ham to'xtalib o'tdik. 10 ta yoki 20 ta bo'ladigan bo'lsa, uyigacha aziza mana shu do'stlarimiz bo'lsa, tanishlar bo'lsa, musofirda yurgan aka-ukalarimiz kuzatayotgan bo'lsa, adresgacha dastlabki qilib berilinadi. Telefon raqamlar, ma'lumotlar hammasi mana shuga shunday qadab o'tamiz. Mana shu telefon raqamlarga telefon qilaverasizlar. Bexijolat qolganini gaplashib, kelib ko'rib, navoslarni mana yeyish, ichish sog'lig'iga garantiya va bir o'zlarini ko'rib navoslarni tanlab olaversalaringiz bo'ladi. Xohlasalaringiz shoxsizi, xohlasalaringiz shoxlisi, sizga gavdasi kattaroq kerak deysizlarmi yoki maydaroq kerak deysizlarmi, tanlab olaverasiz. Xullas sizlar mahsulot ko'p, assortiment ko'p, mana 70-80 tacha navos u yoqdan bu yoqqa turibdi, mana yaylovda turibdi. Hammasi mana shu tanlab o'zlaringizga ma'qulini olaverasizlar. Bo'ldi, telefon raqamimni yozib qo'ysangiz, agarda kelmoqchi bo'ladigan kishilarga lokatsiyani ham Telegram orqali tashlab turamiz. 24 soat ishlab turadi telefonimiz. 90lik 212 80 08. Do'stlar, mana shu bemalol telefon qilaveramiz. Telefon ikkinchi telefon raqam nechchi? 90lik 271 80 05. 271 80 05 telefon raqamlari 90lik azizlar. Mana shu ikkita telefon raqam sizlarni xizmatingizlarda bo'ladi. Bexijolat telefon qilib gaplashaverasizlar. Imo WhatsApp, Telegram orqali masalan chetda bo'ladigan aziz do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, obunachilar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Javob berishadi va azizlar dastlabkalarni uygacha azizlar, eng qizig'i uyingizgacha yetkazib beriladi. Masalan shunday ko'rib o'zlaringizga ma'qulini shoxi yoki shoxsizini tanlaydigan bo'lsalaringiz, azizlar tanlab olaversalaringiz bo'ladi mana. Gap yo'q, yeb ichib turgan mana shu shirboz navoschalar ekan lekin. Mana do'stlar. 12 million so'mdan boshlanadi, 13 million 500 minggacha narx qo'yib turib turay. Yana ham gaplashib o'zlari chiroyli ko'raversalaringiz bo'ladi. Kelishini qaranglar navoslar. Gap yo'q, kelishini qaranglar navoslarni. Bir qator bo'lib kelyapti bu yoqda. Haqiqatdan lekin zo'r navoslar. Qozog'iston Greenford Angus sotli navoslari. Dastavka adresgacha. Telefon raqamlar pastda sizlar uchun aloqada. Orqa tomonlari zotdor hammasi. Go'sht yo'nalishida emin go'sht azizlar, bu sut go'sht emas, faqat go'sht yo'nalishida boqiladigan navoslar semirish samaradorligi juda ham yuqori. O'zimiz navoslarga qaraganda 5-6 barobarga tezroq semiradi. Gap yo'q lekin. Ovoz chiqa qarang.
Telefonga bog'lanib olasizlar do'stlar. Telefon raqamlar pastga shunday yozib qadab o'tganmiz. Mana shu raqamlarda Imo, WhatsApp, Telegram bexijolat bog'lanib gaplashib ko'raverasiz. Xo'p, do'stlar, bularga to'lovlariga to'xtaladigan bo'lsak, to'lovlar har qanday usulda amalga oshiriladi. Firmalar nomiga perechisleniya, ya'ni pul ko'chirish yo'li yoki plastikka tashlab berish yo'li yoki naqd ajizlar. Farqi yo'q, qanaqasiga bo'lsa, kelishaverasiz. Mana shu pastdagi telefon raqamlarga bog'lanib hamma ma'lumotni egalarni o'zlaridan olib olasiz. Pul ko'chirishda, ya'ni pul to'lovlarda umuman muammo bo'lmaydi. Masalan, qaysidir bir akalarimiz firmalar bo'ladigan bo'lsa, firmadan firmaga pul ko'chirish yo'li bilan ham mana shu mollarda, zotdor navoslarda, semental va Gerinfort zotli navoslarimizni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Egalar nomerini pastga shunday qadab o'tamiz. Adresingiz Samarqand viloyati, Pastarg'om tumani do'stlar. Va qolaversa, dastavkada umuman muammo bo'lmaydi. 12 ta viloyatga ham dastavka qilib bera olinadi, faqat kelishilgan holatda. Ko'proq oladigan bo'lsa, yana ham qulayliklar bor.